Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarning подписчик lar. Bugungi обзор imizda mana shunaqa yaxtakchalarimiz. Juda ajoyib tikilgan yaxtakchalar, yaqalari yumshoq, kirimaydi. Bunday yurganga bir xil yoqmaydi-ku, shuning uchun. Mana bu Turkzar firmasi замок li kissalar qo'yilgan. Mana yarimta astar. Issiq havoda juda ajoyibda. Bu tikilish sifatiga ham e'tibor bering. Tikilish sifati juda аккуратный. Buni qarang, qanday turishini qarang, qanday. Ajoyib плечик lar qo'yilgan, ajoyib turadi. Buni 5 xil rangidan kelgan. 5 xil rangidan kelgan. Mana bunaqa rangchalaridan kelgan. Keyin mana bu rangidan ham kelgan. Ko'kroq rangidan. Buniki ham bunaqa бежевый rangchasidan kelgan. И плюс mana bunaqa ochiq ko'k rangchasidan ham kelgan. Marhamat qilasizlar. Mana bu nevarachamiz chiqib zo'r zo'r deyapti-ku, videoni buzyapti. Biza videoni как есть shunaqa qo'yaveramiz. Montaj, montaj yo'q bizlarda. Marhamat. Ta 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 ta.